Alaykum, assalomu alaykum, aziz obunachilar. Biz hozir Farg'ona viloyati Rishton tumanida yana o'sha xonadonga keldik. Mana Fazli xonadonga. Bizda sotuvda Tikko bor, Damas bor, Damas bor. Qani, assalomu alaykum. Alaykum. Sog' Hoji salomatmisiz? bardamisiz? Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Birdaniga 3 ta olib kelib qo'yibsiz, ha? Xohlasa, ha. Raso Tikko so'rashgandi. Mana Tikkolar olib kelib qo'yibsiz. Damasni arzonidami bu ham? Ha, arzon. Bunisichi? Juda qimmatroq bunisi. Ya, bu ham arzon, bu. Вообще boshqacha narsa bu. Bunisi, ha? Unisini oxirida aytamiz, ha? Xudo xolasa. Tikkodan boshlaylikmi? Mayli. Tikkodan boshlaylik, sal yaqinroq gapiraveramiz. Hoji 2000-yil. Hop, pultlarigacha bor ekanda, ha? Ha, betida. 2000-yil motorni ochingchi. Biz bilasiz, birinchi motordan ko'rsatamiz. 1-2 yil balon qilmaydi. 1-2 yil motor qilishmaydi, ha? Balon, balon. Ha, balonni. Hop, Mana motor holati o'ta tiniq. motorlari tiniq. Ha, maytlar. Nima dedingiz hali bosqingacha bosaversin dedingizmi mana kelib? Ha. Kun yuragi ko'targancha bosaveradi olib chiqib trassaga. Aha. Zo'r. Akkumulyatorlari ham yaxshi. Ha, akkumulyatori mana 20 12 oy 10 dekabr kuni qo'yilgan. Xo'p, nomerlari ham chiroyli ekan. Доверенность ham beriladi, xudo xolasa. Generalni ham qilib beriladi. Ha, akkumulyatorlar ko'rsatdi. Kislotini mana yana bir nima bo'lsa ko'rsatib qo'yavering. Ha, 10 ko'rsatdi. dekabr kuni. 25-yil 10 dekabr kuni olindi. Sidina qo'ydik. Matiz, Matiz dinlar ekan, o, maza ekan-da. Barlari bor ekan. Bari bor, Magnitofonlari bor. Magnitofoni dangillaydi. Poli chiqonlari bor ekan mana. Hamma yo'g'i bor. Xudo xolasa. Buni kraskasi qanaqa endi? Kraskasi bor endi buni xolasangiz polni deng, xolasangiz tomdan pasti deng. Poli diyorelik. Ha, buni man tekshirtirmadim kraskasini. Zapaskalarigacha bor ekan. Zapaskasi ham Knopkalari ham bor ekan mana. Zapaskalarigacha tiniq ekan. orqalarini shumka qilib qo'ygan. Bu shumkalargacha bo'lgan. Mana salon holatini yana bir qator sizlarga ko'rsatib beryapmiz. Buni endi bizga pulini arzonroq qilib ayting. Buni qarangda. Va Ortiqcha qiynamaydi eshiklarga mana. Bu maqtashmasi endi har xil tiko borda, haligi 700, 1200 lik holatdagi nima emas. Butun mashina. Butun. Mana tagini olib borib ko'rsataman, yaltillab yotibdi tagi. Bitta svarka tekkan joyi yo'q. Nech pul? Buni 2100 dan tushib Yo'q, beramiz. yo'q, yo'q, Kami jicha bor. jicha yana jicha tushiring. Ha, bo'ldi, 2000 dan tushib beraman. 2000 dan tushasiz, ha? 2000 dan Voy, rahmat, tushib beraman. shunchalik aytganingiz uchun. 2000 dan tushib berasiz bunisini. Xudo xolasa. Bunisini-chi? Damas. Bu Damasimiz 2009-yil. 2009-yil. Motorlari o'ta bikir. Benzin, gaz yuradi. Benzinda ham, gazda ham yuraveradi. Ha, qishda bu qiynalib bu boshqa qilmaydi. Motorlari o'ta tiniq, zver. Motorlari tiniq. Zver deyishyapti mana. Zigzaglari butun. Zigzagligacha butun. Tumbalari butun. Polik, chiqol, bar, ustlarida barlari ham bor ekan ustlarigacha. Kraskasi-chi buni? Kraska tomdan pastida erta-betda bor endi. Tomdan pastda bor Ha, kraskasi, endi ha? qirilgan, sirilgan joylarda bor. Tomdan pastda kraskalari bo'lgan ekan. Orqasini ham ochaymi? Oching. Bitta ko'rsanglar unisini ham. Mana sizlarga bir qator ko'rsatib ketyapman. Mana sizlarni ham Qo'ldan ko'rsating uka mana. Ag'ini ham ko'rsating. Ko'rsatdim yo'g'ini. Manimcha puli arzonroq Damas deb yursalang, Damas haligi ikkisidan nech pul endi bunisi? Nomeri ham yangi nomerda mana. Yangi nomer. Xo'p bo'ladi. Buni ham generalni chiqaradi, ha? Gen chiqadi. Uchovi ham generalni chiqadi. Uchovi ham general qilib beraman. Deyapsiz. Nech pul bunisi? Buni uka endi o'zimizni nimalarga endi klientlarga endi bitta podarka qilamiz. 3000 dan tushib beramiz. 3000 dan tushib berasiz bunisini, ha? Keyin yana bitta narsa olib chiqib, yuragi dog'i berguncha bossin mashinani. Buni, ha? Tiriq qilgan joyi yo'q. Tili. Mana shu yerdan chiqib tushib, orqasigacha almashtirmagan rezinka qolmadi. Полный ходовойlarni qildim. Bo'ldi. Bu tayyor. Minishga, ishga tayyor. Tayyor. Mana erta bahor kelyapti. Xudo xolasa dehqonchiligingizgami, o'zingizga taksilikkami bemalol. Bunisini nech pul dedik endi? Buni 3000 dan tushib beraman. 3000 dan tushib berasiz. Kami bor. Bunisini yili necha? Bu 2017. Bitta narsaki, bu bitta hoji tog'am bor. Bu sotib olganim yo'q buni. Haqiqiy dehqon. Ma'murjon hoji tog'amiz bor. Shu akamizni mashinasi. Sotib berdi. Hozir olib keldi uyga. Bo'ldi. 2017. Mashina почти bir qo'lda endi. Deyarli bir qo'l. 158 ming yurgan пробег i. Balon qilmaydi, to'rtta balon yaxshi. To'rtta balonlari yangi ekan, a? Yangi. Motor, ходовой korobkalari qanaqa ekan? O'ta tiniq. O'ta tiniq. Moslarda ovoz yo'q. Mana yurganlari 158 ming yurgan. Полик lari bor, чехол lari bor, barlari bor mana. Полный обшивать bo'lgan ekan, a, Endi hamma yoq. hojini bilasiz, u hoji oshiga boradi, boshqaga boradi, ana shuni bilganda u. Ortiqcha bir kira. Moshinada краска yo'q, a? Yo'q. Toza, абсолютно. Xohlagan joyga borib bitta gugurt donani uchida tomchi краска yo'q. Tomchi краска si yo'q. Kelib minib ko'ringlar mana. Ha, yo'q. Qattiq u. Bo'ldi. O, Uni qarang. Bo'ldi. bo'ldi. Bag'ini ko'rsating, bag'ini ko'rsating. Orqani ham ochaymi? Bagajni ochaylikmi? Ha, keyin yana bitta nima tomoni, hoji, faqat 17-yilda chiqarildi. Mana bu yerdan ochiladi bagaj. Bagaj, a? Bagaj. Заводской chiqqan, a bu? Заводской shunaqa. Zavoddan shunaqa Заводской. chiqarilgan. Bitta plyus tomoni, zo'r tomoni shu. Zo'r. Buni ularga o'xshab to'g'ri borib ocha olmaysiz buni. Bagajni ochib shu. Bosmasangiz, lekin bagaj ochilmaydi. Bo'ldi, bitta ochib ko'rsangchi endi. Yo, uni bosdim. Mana. Bo'ldi. Taylarni ko'rsating uka. Taglari bilan ko'rsataylikchi mana. Choklari butun turibdi, ha mana. Ha, yaltillab yotibdi. Tag. Yaltillab yotibdi. Mana buni ko'ring. Zavod. Заводской turibdi mana. Ha. Ko'rsalaring bo'laveradi. Hamma yog'ini. Xo'p, buni ham bir qator ko'rsatdik. Endi buni ham pulini baland aytmang. Ha, yana ham buni hozir yuvmasdan olib ketdi. Bu yerda мойка qilsa ko'rasiz. Ha, bu hali yuvilgan ham yo'q, ha? Yo'q, sal artdik hozir shu yerda darrov. Mana shu yerda turadi, kelib minib ko'rib olishaveradi, ha? Ha, xudo xohlasa. Endi pechkasini aytmay qo'yavering. Pochka, pechkalari gum. Ha, benzin, gaz yuradi. Benzin, gaz. Hozir benzinda yuribdi shekilli, ha? Hozir benzinda, gaz, hozir borib metan qo'yib kelamiz, xudo xohlasa. Nech pul bu endi? Buni uka 5200 dan tushib beraman. Yo'q, yo'q, 5200 deb olmang aka. Bizni obunachilarga arzonroq qiling. Men 5200 baho aytaman, Ha. lekin kami ham borda. Yo'q, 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 jicha tushing, jicha tushing, keyin o'zlari so'rasin. 5100 dan tushib beraman. 5100 dan tushib berasiz. Kami bor. Kami bor. Shunda ham kami bor. Bo'ldi. Uchovi mashinani ham narxlarini aytdik. 2009 da yili, 2009. 2000-yil. Mana uchovi mashinani обзор qildik qo'ldan kelguncha. Kelib minib ko'raveringlar bemalol. Uchovini ham bosib ko'rsalar ham bo'laveradi, ha? Ha, bemalol. Telefon raqami bitta. Так, 91lik 177 24 34. Bormi Yana yana? bitta aytay. Ayting. Nima deganda uchtada qiynalib ketaman. Bu ham 91lik 667 24 34. Mana shu raqamlarga telefon qilinglar. 667 91lik 667 24 34 o'g'limniki. Xullas, ekovlaring ham hal qilaverasizlar. Bu sotishda, ha? Telefonda. Bo'l. Akalar, 3 ta mashina olib kelib qo'yishibdi mana. Ko'rsalar ham bo'laveradi. Yili yangiroq, yili eskiroq, cho'ntakka qarab olaverasizlar. Qo'llaringdan kelsa bitta bitta like, подписка ni bosib qo'yinglar. Xudo xohlasa bundan keyin yana zo'r zo'r mashinalarda chiqaramiz. Yana bitta Gufti. Tikomiz hozir полик чехол da, xudo nasib qilsa. Bitta tiniq 97 olib kelib qo'yganman. Ha, 99. Uni hozir ходовой bugun bo'ldi. Mana shu boshdan chiqib, ag'idan chiqdi. Hozir endi полик чехол qilyapti uni. Bo'ldi. Ertaga bitadi u ham. Mabodo- Uni ham qo'yamiz, ha, xudo Uni xohlasa. ham qo'yamiz. Bo'ldi. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Yana bitta Tiko bor, uni ham qo'yamiz. Ertaga chiqadi, ha, xudo xohlasa. Chiqadi. Ertaga chiqadi, xudo xohlasa, uni ham kelib qo'yib qo'yamiz.